doktor, dori yozib bering. Og'ruvga chidolmayapman. Taniysiz, yechinib yotingchi. Kim deb o'ylamas? Haqqa ekan singlim. Etib-etiz og'riyaptimi? Jonim og'rib doktorga keldim. O'sha ham shilqimlik qildi. Sitilmay holsiz joyga olib boraman. Mana singlim, NS Medical. Anu hamshiralardan tortib doktorlargacha hammasi ayol kishi. Bemalol kirishingiz mumkin. Hech kim sizga shilqimlik qilmaydi. Xavotir olmang, sizda xirurgik kasallik aniqlanmadi. Sizda bel sohasida og'riq bo'lganligi uchun bitta urologimiz konsultatsiya qilib berishlari kerak bo'ladi. Voy, urolog, erkaklar doktori-yu. Urolog bu buyrak va siydik yo'llari kasalliklari bilan shug'ullanuvchi shifokor. Xavotir olmang, bizda u ayol kishi. Belingizdagi kuchli og'riq sababi bu buyragingizdan tosh ko'chgan, lekin xavotirga o'rin yo'q. Hozir u tosh qo'lqqa tushib qolgan. Qarang, proktolog qanaqa doktor edi? Yo'g'on va to'g'ri ichak kasalliklar shifokori hisoblanadi. Qabziyat, gemoroy, treshina, teri osteogenlik kasalliklarini davolaydilar. Keling qo'shni. Ozgina ayolingizni yig'ishtirib oling. Menga telefon qil. Men oilali odamman.